O'simliklar himoyasi oziq-ovqat mahsulotlari sifati va xavfsizligini ta'minlash, eksport hajmlarini oshirishda juda muhim tizim. Ilgari bu ishlar birgina O'zagro kimyo himoya aksiyadorlik jamiyatiga yuklatilgan edi. Oxirgi yillarda mineral o'g'it va kimyoviy vositalar yetkazib berish bilan klaster va fermer xo'jaliklari, tadbirkorlik subyektlari ham erkin shug'ullanmoqda. O'zagro kimyo himoya xizmatlariga talab esa kundan kunga kamayib bormoqda. Shu bois yig'ilishda o'simliklarni himoya qilish bo'yicha yangi tizim tashkil etish, hududlarda bu boradagi xizmatlarni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Qishloq xo'jaligida eng katta maqsad muddaomiz qo'shimcha qiymat bilan tashqi bozorda o'rnimizni topish. Qishloq xo'jaligini isloh qilish nuqtai nazaridan o'simliklarni himoya qilish va mineral o'g'itlarni yetkazib berishni mutlaqo yangi tizimini joriy qilmas ekanmiz, eksport qilib bo'lmaydi. Buni o'zimiz tushunib, har bir rayonda, har bir hududda o'ziga o'xshamagan taklif bo'lishi mumkin. Nimaga aytsangiz, o'simliklar har bir hududda har xil, bir xili emas. Mana shularni inobatga olib biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? O'simliklarni himoya qilish masalalari agrokimiya jamiyatiga yuklangan edi mana bugungi kungacha. Juda katta import ko'payyapti. Agar biz yangi tizim tashkil qilmasak, bu tizim bilan qanday oldimizga qo'ygan marralarga erishimiz mumkin? Qanday himoya vositalarini biz ishlatyapmiz degan savoldan boshladik. Birinchidan, agrokimiya jamiyati bugundan boshlab to'liq tugatiladi. Bunda o'simliklarni himoya qilish va chigirtkalarga qarshi kurashish vazifasi karantin tizimiga o'tkaziladi. O'simliklarni himoya qilish va karantin agentligi tashkil etiladi. Yangi tizim yangi nom bilan bo'ladi. Agrokimiya ichida tut parvonasiga qarshi amaliy kurashish bor edi. Buni ham tashkil etish vazifasini joylarda Ipakchilik uyushmasi tarkibidagi klasterlar va tuman hokimlariga yuklatiladi. Mineral o'g'itlar va kimyo vositalar bilan ta'minlash erkin bozor tamoyillari asosida to'liq xususiy sektorga beriladi. Shuningdek, o'simliklarga kimyo ishlov berish xizmatlari ham tanlov asosida tadbirkorlar tomonidan amalga oshiriladi. Ikkinchidan, nimalar qilishimiz kerak? Yangi tashkil etilgan tuzilmaga avvalo barcha tuman va shaharlarda o'simliklarni himoya qilish bo'yicha dalagacha tushadigan xizmatlar tizimini yo'lga qo'yishimiz kerak. 2 oy muddatda har bir hududning iqlimi va sharoitdan kelib chiqib o'simliklar kasalliklari va zararkunandalarga qarshi kurashish markazlarini tashkil etish bo'yicha viloyat kesimida alohida qancha laboratoriya kerak, qancha biolaboratoriyalar kerak, o'simliklar klinikasi kerak, bu viloyatning iqlimi va sharoitdan kelib chiqib qilamiz. O'simliklarni himoya qilish, kimyo vositalarini me'yorida va muddatda ishlatish bo'yicha metodologiya yaratish kerak. Uchinchidan, o'simliklarni himoya qilish xizmatlarini rivojlantirish va moliyaviy masalalarni hal qilishga Agrobank mas'ul etib belgilanadi. Agrobankning har bir hududiy filial rahbari ushbu xizmatlarni rivojlantirish bo'yicha loyihalarni shakllantirish va amalga oshirishga shaxsan javob beradi. 4-dan, sohada xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash uchun imtiyoz va preferensiyalar beriladi. Ishlab chiqaruvchi va xizmat ko'rsatuvchi tadbirkorlar tomonidan xarid qilingan laboratoriya jihozlari va boshqa uskunalar bo'yicha kredit foizini asosiy stavkasidan oshgan qismi, 14% dan oshgan qismini byudjetdan qoplab beramiz. Tadbirkorlar tomonidan tuproq tarkibi va o'simliklarni laboratoriyalarda tahlil, mana shu tahlil deganimiz Qoraqalpog'istonda ham, Xorazmda ham, Andijonda ham, Toshkentda ham bir xil tahlil bilan kelyapmiz, lekin bu bir xil emas. Tahlil qilish bo'yicha fermer va dehqonlarga ko'rsatilayotgan xizmatlarni 30% byudjetdan qoplab beriladi. Shuningdek, biologik va kimyoviy xizmat ko'rsatadigan tadbirkorlarga amaldagi soliq stavkalari 50% ga kamaytiriladi. 5-dan, sohaga ilm-fanni olib kirish va kadrlar tayyorlash tizimini tubdan takomillashtirish zarur. O'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot instituti karantin agentligiga va Agrobankka o'tadi. Agrobank o'zi o'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot institutini tashkil qilib beradi qaytadan. Bugungi kun tartibiga qo'ygan masalalarimizni joy-joyiga qo'ymasak, natija bo'lmaydi.
Yig'ilishda O'zagro kimyo himoya aksiyadorlik jamiyatini tugatib, uning vakolat va vazifalarini boshqa tuzilmalarga o'tkazish taklifi bildirildi. Bunda o'simliklarni himoya qilish va chigirtkaga qarshi kurashish vazifasi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasiga o'tkaziladi. Tut parvonasiga qarshi kurashish Ipakchilik uyushmasi va uning tarkibidagi klasterlar hamda tuman hokimlariga yuklatiladi. Mineral o'g'itlar va kimyoviy vositalar bilan ta'minlash erkin bozor tamoyillari asosida to'liq xususiy sektorga beriladi. Shuningdek, o'simliklarga kimyoviy ishlov berish xizmatlari ham tanlov asosida tadbirkorlar tomonidan amalga oshiriladi. Davlatimiz rahbari mazkur taklifni ma'qullab, bu islohotlarni amalga oshirish uchun bosh vazir o'rinbosari rahbarligida respublika komissiyasi va joylarda viloyat hokimlari boshchiligida hududiy komissiyalar tuzishga ko'rsatma berdi. Biolaboratoriya va o'simliklar klinikalarini tashkil etib, malakali agronom va etnomologlarni jalb etib, dalagacha yetib boradigan xizmatlar tizimini yo'lga qo'yish zarurligini ta'kidladi. Bunda har bir hududning iqlimi va sharoitidan kelib chiqib ish tutish talabi qo'yildi. Masalan, Surxondaryoda beda qandalasi, Buxoroda vilt, boshqa viloyatlarda pomidor kuyasi tarqalgan. Shuningdek, o'simliklarni himoya qilish bo'yicha xorij tajribasini o'rganish, kimyoviy vositalarni me'yorda va muddatida ishlatish bo'yicha metodologiya yaratish muhimligi aytildi. Soha rivojini moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlashga Agrobank mas'ul etib belgilandi. Zamonaviy laboratoriyalar tashkil etish, uskuna va texnikalar sotib olish hamda xizmat ko'rsatuvchi korxonalarning aylanma mablag'i uchun birinchi bosqichda 150 milliard so'm kredit liniyasi ochish vazifasi qo'yildi. O'simliklarni himoya qilish sohasida xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Tadbirkorlar xarid qiladigan laboratoriya jihozlari va boshqa uskunalar bo'yicha kredit foizining asosiy stavkasidan oshgan qismi byudjetdan qoplab berilishi hamda tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan 50% gacha bo'lgan qismiga kafillik ajratilishi qayd etildi. Shuningdek, tadbirkorlar tomonidan tuproq tarkibi va o'simliklarni laboratoriyada tahlil qilish bo'yicha fermer va dehqonlarga ko'rsatilayotgan xizmatlarning 30% byudjetdan qoplab beriladi. Biologik va kimyoviy xizmat ko'rsatadigan tadbirkorlarga amaldagi soliq stavkalari 50% ga kamaytiriladi. Prezident sohada ilm-fanni rivojlantirish va kadrlar tayyorlash masalasiga alohida e'tibor qaratdi. O'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot institutining moddiy texnika bazasini yaxshilab, malakali kadrlar va xorijiy mutaxassislarni jalb qilish zarurligini ta'kidladi. Toshkent davlat agrar universiteti va uning filiallarida soha mutaxassislarini tayyorlash tizimini kuchaytirish, ilmiy salohiyatni oshirish va zamonaviy o'quv laboratoriya uskunalari bilan ta'minlash bo'yicha hukumat qarori ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Yurtimizda ishlayotgan chet ellik agronomlarni jalb qilib, qishloq xo'jaligi kollejlarida o'rta bo'g'in mutaxassislarni qayta tayyorlashni yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berildi. Shaharlardagi mevali va manzarali daraxtlar, buta hamda gullarni himoya qilish xizmatlarini kengaytirish zarurligi ham aytib o'tildi. Soha mutasaddilari va viloyat hokimlari yangi tizimni samarali tashkil etish chora-tadbirlari yuzasidan hisobot berdilar. Prezidentimiz ushbu yig'ilishda juda ham dolzarb masalalardan birini ko'tarib o'tdilar. Hozirgi kunda prezidentimizning tashabbuslari bilan karantin davlat inspeksiyasi Vazirlar Mahkamasi huzurida qayta tashkil etilib, bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirildi. Zararkunanda va kasalliklarga o'z vaqtida va uyg'unlashgan tarzda qarshi kurash choralarini samarali amalga oshirilayotganligi bu hozirgi kunda eng dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Umuman metodologiyamizni, qarshi kurash choralari bo'yicha metodologiyani yo'qligi, hududlarimizda ushbu tizim to'liq tashkil etilmaganligi oqibatida meva sabzavotlarimizda toksin qoldiqlarini, pestitsid va gerbitsid qoldiqlarini ko'payishi oqibatida nafaqat eksport bozorlarimizni yo'qotyapmiz, balki o'zimizni aholida juda ham ko'p kasalliklar yuzaga kelishiga sabab bo'lyapti. Misol qilib aytadigan bo'lsak, ushbu kimyoviy preparatlarni ko'p miqdorda qo'llanilishi oqibatida meva sabzavotlarimizdagi zaharli moddalarni ko'payishi va inson salomatligiga zarar yetkazishi tufayli hozirgi kunda ko'pgina allergiya kasalliklari va boshqa turli xil kasalliklarning yuzaga kelishiga sabab bo'lmoqda. Shu nuqtai nazardan prezidentimiz tomonidan o'simliklarni himoya qilish yagona tizim tashkillashtirilishi va bu borada xususiy sektorni rivojlantirish, xususiy sektorni xizmat ko'rsatish tizimiga yo'llash, ularga preferensiyalar, imtiyozlarni berilishi va soliqlardan imtiyozli
stavkalarni qo'llanilishi respublikamizni nafaqat qishloq xo'jaligi meva sabzavot yetishtiriladigan hududlarda, balki ilmni jalb qilgan holda qarshi kurash choralarini amalga oshirishda kimyoviy moddalar emas, ko'proq biologik qarshi kurash choralarini amalga oshirishda respublikamizda yetishtirilayotgan meva sabzavot mahsulotlarini hosildorligini saqlab qolish, ularni eksportbopligini ta'minlash va standart va sertifikatsiya hujjatlarini rasmiylashtirishda xalqaro bozorlarga kirib borishimizda juda ham dolzarb masala hisoblanadi. Bu soha uchun juda ham zarur masalalardan biri 500 dan ortiq chet ellik agronom, entomologlarni respublikamizni quyi tabaqa mutaxassislarini yetishtirishda ularni jalb qilib, ularni malakasini oshirishga e'tibor qaratiladi. Prezidentimiz rahbarligida bo'lib o'tgan yig'ilishda o'simliklarni himoya qilish xizmatini moliyaviy qo'llab-quvvatlashga Agrobank mas'ul etib belgilab berildilar. Albatta bu ishlarni tashkil qilish bo'yicha barcha choralarni ko'ramiz. Birinchi navbatda prezidentimiz bu yo'nalishda 200 milliard so'mlik kredit liniyalar ochish bo'yicha aniq topshiriq berdilar. Ushbu yo'nalishda joylarda zamonaviy biolaboratoriyalar tashkil qilish, ularga asbob-uskunalar sotib olib berish bo'yicha, ularda aylanma mablag'larga bo'lgan ehtiyojini qondirish bo'yicha ham choralarni ko'ramiz. O'ylaymanki, ushbu ishlarni tashkil qilish bo'yicha moliyaviy resurslarimiz ham yetarli. Albatta, ushbu topshiriqni sifatli ijrosini ta'minlaymiz. Bugun davlatimiz rahbari tomonidan qishloq xo'jaligidagi eng muhim masalalardan biri bo'lgan o'simliklarni himoya qilish va o'simliklarni mineral oziqa o'g'itlar bilan ta'minoti masalasidagi muammoli masalalar chuqur tahlil qilindi. Albatta aytish kerakki, bu o'simliklarni himoya qilish qishloq xo'jaligining eng yuragi desa to'g'ri bo'ladi. Sababi turli kasalliklarning oxirgi yillarda tarqab ketishi, o'simliklarning zararlanishi oqibatida hosildorlikning keskin kamayib ketishi oziq-ovqat xavfsizligiga juda ham qattiq ta'sir qilyapti. Ayniqsa mana shu global iqlimning o'zgarib ketishi natijasida hasharotlarda, zararkunandalarda davriylikning o'zgarib ketishi natijasida qishloq xo'jaligi nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ham juda ham katta zarar ko'ryapti va bunga oldindan tayyorgarlik masalasida va ayniqsa bu tizimni albatta davlat tomonidan nazoratga olinishi masalasida aniq topshiriqlar berildi va bu o'simliklarni himoya qilish tizimi to'la karantin inspeksiyasini nazoratiga olindi va davlat tomonidan ham ilmini rivojlantirish, ham mana shu yangi texnologiyalarni qo'llash va kerak bo'lsa o'sha qishloq xo'jaligiga xizmat ko'rsatish yuzasidan qator vakolatlar o'tkazib berildi va buni natijasida albatta O'zbekistonda davlat rahbari ta'kidlagandek eng og'ir masalalar, ya'ni vilt kasalliklari, beda qandalasi, qovun pashasi, pomidor kuyasi yoki har xil virus kasalliklar, shu bilan birgalikda o'sha nematoda kasalliklari, ayniqsa tuproqni juda ham zararlanib ketganligi, tuproqqa juda ham ko'p oxirgi yillarda o'g'itlari berilayotganligi tahlil qilib berildi. Va shuni aytish kerakki, mana shu agar o'g'it berish bilan hosildorlik oshishiga erishish bir konsepsiya darajasida ishlasa, oxirgi yillarda biz qishloq xo'jaligi ekinlariga juda ham ko'p miqdorda o'g'it beryapmiz. 600 kilogrammgacha o'g'it berilyapti, lekin hosildorlikdan bir natija yo'q. Demak, buni sabablari boshqa joyda bo'lishi kerak deb topshiriq berdilar. Ya'ni mana shu global iqlim o'zgarishida haqiqatdan ham o'g'itlarga bo'lgan talablarni, har xil o'g'it turlariga bo'lgan talablarni, nisbatlarni o'zgarib ketishi natijasida qanchalik nitrat o'g'itlarini ko'p berilmasin, hosildorlik oshmayapti. Shundan kelib chiqib, bizni oldimizga prezidentimiz shunday topshiriqni berdilarki, o'g'itlarni endi har bir nisbatini har bir viloyat hududi kesimida alohida ishlab chiqish, eski traditsion usullardan voz kechib, yangi bugungi global iqlim o'zgarish sharoitlarida qanday yangi texnologiyalarni qo'llash, qanday qilib o'sha hasharotlar bilan birga qishloq xo'jaligini amalga oshirish yuzasidan yangi agrotexnologiyalarni amalga oshirish bo'yicha topshiriqlarni oldik va bu sohada birinchi o'rinda qiladigan ishimiz albatta o'simliklarni himoya qilish agrokimyo tizimini karantin inspeksiyasi va Agrobank bilan hamkorlikda buni ilmini, moddiy texnik bazasi va agrar universitet bilan hamkorlikda bularni kadrlarni tayyorlash bo'yicha qator ishlarni qisqa muddatlarda amalga oshirishni belgilab olindi. O'simliklarni himoya qilish bo'yicha ilmiy tekshirish muassasalari tashkil bo'ladi har bir viloyatda. Hozirgacha holatda o'simliklar karantin xizmatini
shahar tuman bo'limi yo'q edi. Ya'ni biz shaharda yoki aytaylik tumanning markazida kimdir xonadonida gilos bo'ladimi, uzum bo'ladimi, qanaqadir meva kasallanadigan bo'lsa, uni bir kimyoviy xizmat ko'rsatadigan korxona shaharda yo'q. Shuning uchun agar shaharlarni biz ko'radigan bo'lsak, shaharda daraxtlar kasallangan, o'tlar kasallangan, bu xonadonlardagi mevali daraxtlar hammasi kasallanib bo'lgan. Ming afsuski, fuqarolar uni qanaqadir ma'noda havoni, iqlimga, boshiga yo'yishadi. Aslida bu xizmatda o'zi tagi yo'qligi shuni keltirib chiqaryapti. Bizga yuklatilgan masala shundan iborat bo'ldiki, buni tugallashda birgina Qashqadaryoda 1100 ta texnika bor ekan. 180 ta, demak, bino inshootlar bor va 800 ga yaqin fuqaro yerda ishlayapti. Mana shularni respublikada bosh vazir o'rinbosari rahbarligida va viloyatlarda viloyat hokimlar rais va viloyat prokurori o'rinbosarligida tuzilgan komissiya buni bosqichma-bosqich isloh qiladi. Kerak holatlarda auksionga chiqarib sotiladi yoki boshqa choralar ko'riladi. Butun dunyoda o'simliklarni himoya qilish yoki kimyoviy xizmatlar ko'rsatish xizmati bu juda rivojlangan va qolaversa butun aholining ishonchini oqlagan. Ming afsuski, bugun mana shu biz Germaniya misolida yoki aytaylik Xitoy yoki aytaylik Turkiya misolida bu narsani chuqurroq o'rganib, sohani innovatsiya vazirligining mutaxassislari o'zimizda mavjud olimlarni tajribasini, malakasini, ilmini, bilimini birlashtirgan holda yagona tizimga, ya'ni o'sha biz tashkil qiladigan o'simliklar klinikasi degan xususiy sektor ham qaysidir ma'noda yangi tashkil bo'ladigan agentlikdan metodologik yoki ilmiy innovatsion g'oyalarni, ko'rsatmalarni olish kerak. Bu nafaqat qishloq xo'jaligi rivojlanishiga, balki inson salomatligi, oziq-ovqat xavfsizligi va eng asosiysi o'simliklarni kasallikdan himoya qilish orqali fuqarolarimizni biologik toza, ekologik toza qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan ta'minlashga qaratilgan.